10 oy muqaddam Gulzodaxon qizimiz 106 kilo vazn bilan bariatriya amaliyotini o'tkazgandilar. Hozirgi kundagi o'zgarishlarni ko'rib turganingizdek, juda katta o'zgarishlar bor. 67 kilogacha ozdik. Buni ko'rsatishimizdan bosh shundaki, bu bariatriya amaliyoti inson organizmiga o'z qomati o'ziga qaytishi va o'zidagi tana vaznidagi oshiqcha vaznlar ketishgandan keyin organizmda sog'lik, sog'lom hayot kechirish va oqibatida go'zallik ham qaytib tiklanadi. Hamma ayol ham chiroyli bo'lgisi keladi. Endi 106 kilo bo'lgandan keyin har oylikka qaraganingizda o'zingizni juda ham yomon his qilasiz, kayfiyatingiz tushadi. Namuncha shunaqa dunyoning eng xunuk odamidaqa o'zingizni his qilasiz. Operatsiyadan keyin qiyinchiliklar bo'lmadi. Operatsiyadan keyin o'zimni juda ham zo'r his qildim. Ko'pchilikdan eshitardim, operatsiyadan keyin qon qusdim, u qildim, bu qildim, og'ridim, mazam bo'lmadi dedi. Menda unaqa bo'lmadi. Faqatgina shu dozirovka, ovqatim dozirovkasi kamaydi. Yana ham правильный ovqatlanishga o'tdim. Sizlarda o'sha bergan tavsiyalar, broshuralar haligacha yonimda yuradi. Nima mumkin, nima mumkin emas. Mana hozir ukamizga aytib o'tiribman. Juda ham shirinliklarni yaxshi ko'rardim. Juda ham gazirovkasiz tura olmas edim. Noto'g'ri ovqatlanish tartibimizda hozirgi kundagi muammolarimiz. Umuman shu operatsiyadan keyin mumkin emas dedilar. Qanaqadir bir miyaga ustanovka bo'ladimi, yo'q qana xohlamay qoldim. Umumiy xohlamay qoldim. O'ylardimki, pepsisiz, kolasiz tura olmayman deb o'ylardim, lekin yo'q. Usiz ham yashasa bo'lar ekan. Shirinlik umuman yemay qo'yganman. Faqatgina shu sahar zaminитель kofe bilan ichaman, atak u ham yo'q. Shirinliksiz, energetiklarsiz, haligi organizmga quvvat beradigan narsalar iste'mol qilmagan holatda hayot kechirish ular uchun bir zerikarli yoki qiyin mashaqqat deb o'ylashadi. Yo'q, unaqa emas. Bu holat amaliyotdan keyin mana o'zingizlar eshitib turganinglardagi ancha yengillashadi. Masalan, amaliyot o'tkazmagan odam bilan amaliyot o'tkazgan odamni yeb ichishidagi hayotdagi o'zgarish ko'rib turibsiz. Ya'ni bu amaliyotdan keyin ancha oson bo'ladi. Lekin bitta narsaga e'tibor qilishimiz kerak, hammada ham har xil bo'lishi mumkin. Kimdir amaliyotdan keyin 1 yil, 2 yil o'tadida yana o'sha eski holatiga, eski ovqatlanishga qaytib oladi. Sabrsizlik qilishi mumkindir boshqa. Lekin bu amaliyotning natijalarini ushlash uchun o'sha kerakli vaznga tushib olgandan keyin va tushish davrida ham, tushgandan keyin ham to'g'ri ovqatlanishni o'zingiz hayotingizga to'g'ri qilsangiz, inshaalloh o'ylaymanki, doimo sog'lom hayot kechirishda o'zingiz organizmingizga yordam bergan bo'lasiz. 106 kilo bilan kelganman bu yoqqa. 10 oydan keyin keldim. 67 kiloga tushdim. 39-40 kilo vazn 10 oy ichida yo'qotyapmiz. Meni nima desam bo'ladi? Ikkinchi hayotga shunaqangi я родилась заново. Shuning uchun biz aytamiz, bu amaliyotdan keyin inson yangi hayot boshlaydi. Bu yangi hayotda turli xil o'zgarishlar bo'ladi. Shikoyatlardan qutulinadi, noqulaylikdan qutulinadi, organizmimizdagi bo'layotgan diskomfort holatlardan bartaraf bo'linadi. Butun organizmimizda qiynayotgan xunuklik deymizmi, oshiqcha vazn, semizlikka oqibatda rivojlanayotgan va rivojlanishi mumkin bo'lgan og'ir kasalliklar oldini olganimizdan keyin o'z-o'zidan biz qaytadan tug'ilgan insondek, ya'ni yangi hayotga qadam qo'yib yashagan bo'lamiz. 8-yanvar kuni men ikkinchi tug'ilgan kunim. Operatsiya bo'lgan kun. Alloh salomat qilsin. Doim xursandchilikda shunaqa ko'rish nasib etsin. Rahmat sizlarga, katta rahmat, jamoalarga ham